Aha. 28 milyon. 28 milyon. Alümina bu. Bu en küçük nasıl? Bunlar en küçük nasıl? 170 milyon. 170 milyon en küçük. Çünkü bu İtalyanski kazan kastrol deyiladı. Bu 3 tane abordan ibaret. 2 litre, 3-4 litre. Bunu gazda hem işlese boladı. Plitke hem ötün. Selamun aleyküm dostlar, çarşamba yaslar mı, kayfiyatlar yakışı mı? Bu videonun kuruluşu oldu, albatta like'ları bozalımız, sizlere faydalı videoların çıkarışı devam etmemiz. Bu avtomaşina sizlerin hizmetlerinizde buladı. Bu avtomaşina orkali sizlere dastavkası bir bul, yetkazı birler dostlar. Dostumuz Kurşitbek. Kurşitbek, ne dedi siz abunatçılarca? Siz kesin tavarlar da olsun, skitkeler, çıralık veririz. Allahurrahmanurrahim deyip, hürmetli dostlar, bana... Dış oğlan narxlarni tanishtirib boshlaymiz. Mana bu tomondan boshlaydigan bo'lsak, mana optim narxda ushbu doskalarimiz, sabzi doska, taxtachalar, doskalar o'zimiz ishlab chiqarilgan, ha? Bular o'zimiz ishlab chiqarilgan, ya'ni bu Azizbek bilan Baraka, bu har xil razmerdagi bor. 8 mingdan boshlanib 25 minggacha bo'lgan. Mana o'zi narxlar ham yozib qo'yilgan. Mana 10 ming so'mdan bu ulgurchi narxda, to'g'rimi? Ha, ulgurchi narxda. Mana do'stlar, mana 10 ming so'mdan mana Azizbek, mana 15 mingdan bundan sal kattaroqlari. Bu qanaqangi yog'och ishlatilgan? Bular o'zimizning yog'ochlar. Yong'oq. Yong'oq oddiy daraxtlardan ham qilingan bor. Har xil rusumdagi. Endi oddiy bir taxtadan qilingan, endi sifati yaxshi, to'g'rimi? Sifati yaxshi. Mana har tomonda mana mantiq qozonlarda idishlari mana mantiq qozon deb yozib qo'yilibdi. Bular rossiyalik tovar hisoblanadi. Ya'ni Rossiyada 2 ta mantiq qozon chiqaradi. Alyuminiy, Demidov bilan Kalitva. Demidov mana kichikroq bor. 170 mingdan. Yana sizni nomingizdan telefon qilsa, kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Ha, mana yerda bo'lgan informatsiya yozilgan ekan. Bu mana Kalitva. Aha, bu kattaroq. 3-6 deydi. Mana ushbu yozib qo'yilgan. Bular 260 mingdan. Bu Demidov. Bu demedim, aha. 270 min bu kalitve. Yani bunu körgenizde bana bir de adını koyduğunlar ya bu. Ha. Oçiligani yani. Bana mantık ozanlardı. Bana en katlası mor, en küçüğü geçer. En küçük nasıl narkı kaysa bana bile bu, en küçük nasıl? Bunlar en küçük nasıl? 170 milyon. 170 milyon en küçük nasıl? Ha. En katlası? Bana demedim bu. Aha. Bunlar 280 milyon. 280 milyon bu. Alüminyum. Alüminyum. Bozda alüminyum. Garantiya kafolat bor bularga. Bor, hamma narsasi. Mana do'stlar, mana o'zim paketiga bunday tepasiga chiqarib qo'yilgan. Mana har bir razmerda 3 olibdi mana, hurmatli do'stlar. Mana ko'rib turibsizlar. Va keyin mana bu laganlarga keladigan bo'lsak, ro'zorga ishlatiladigan laganlar. Bu laganlarimiz, ya'ni bu ham Rossiya Cherepovo zavoddan kelinadi. Bu 10 litr, bu Lisvaniki. Bunisi Cherepovo. Rossiyaning 5 xil zavodda har xilini tavallari bor. Bu 10 litrdan ha? Mana bular 10 litr. Bular 9 litr. Buni 70 ming qilib beraman. 12 litrliklarni 80 mingdan qilib beraman. Mana bu 7 litrligi 60 ming. 60 mingdan. 5 litrligi 55 ming. Bular hammasi chista Rossiyadan keladi. Rossiya. Hammasi. Va mana tepadagilar o'zimiz. Mana bu yerda kastrul bak deyiladi. Bular ham hammasi gazga qo'yib ishlatsa bo'ladi. Bularning har xil svetlari bor. Ko'k, sariq, yashil. Bu abiyon qanaqa buni? Bular 24 litr, birinchi sort. Bular 200 mingdan qilib beramiz. Ha, donasi 200 ming. Ha, donasi 200 mingdan qilib beriladi. Bu mana bu tomonda turgani 18 litrlik. 18 litrliklari 175 mingdan qilib beramiz. 175 mingdan. Va keyinglari tepada turgan 40 litrlik, buni zavodi Novokuzney. Bu bularda 330 mingdan qilib beramiz. 330 mingdan. Va tepadagi alyuminiylar, bular har xil 30 litr, 20 litr, 12 litr, 15 litr. Bular hammasi demaydi, Rossiyaning eng sifatli zavodlaridan 15 yillik brendi bor. Bular shu paytgacha hali hech qachon yomon sifati buzilmagan. Sifati buzilmagan. 330 mingligi nechi litrlik? Bular 30 litr. 30 litrligi va 20 litrligi 160 ming so'm do'stlar. Narxlarga e'tibor bering, juda ham arzon do'stlar. Albatta, ulgurchi narx qilib beradi. Mana ulgurchi narxlarda bular, to'g'rimi? Mana 120 mingga 15 litrligi. Hammasi alyuminiy mana. Mana sizning nomingizdan telefon qilishsa, undan ham kelishtirib beramiz. Mana 10 litrligi 80 ming so'm. Narxlar juda ham ajoyib. Va keyin ichkariga kirib boshlaymiz. Mana oddiy o'zimiz ro'zg'or ishlatiladigan qumg'onlar, o'zimizning Toshkent, ya'ni O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Mana bu oddiy tovalarimiz. Biz tovalarda 22 ming, 25 ming, 27 ming. 25 ming, 27 ming. Mana bu nima edi bu? Bular afg'on qozonlar. Afg'on qozonlar?
Oğlan kozanlar bitti. 5 litre, 8 litre, 12, 15 litre. Ana 15 litre. 5 litreliğine hazır çıkardı. Hamması tahlenge, hazır açılmaya. Hazır bana 5 litreliğine 230 mil tutuyor abi. 5 litrelik ha? Bu 7 yarım mı? Bu 8 litre. Bu 8 litre. 260 mil. 260 mil sum. Ma va va. 10 litre, 10 litre, 12 litre. Hammasidan bor 15 litrgacha. Ulardan chiroyli narxga qilib. Ha, qozonlar narxi qanaqa bo'lyapti? Bu qozonlarning narxi zavod qozon bor. Aha. Ana shu, ya'ni mana bu qozon. Mana bu yaltirab turibdi lekin. Yaltirab turibdi. Bu 6 litr. Mana zavod ishki. Bu material qanaqa? Bular pristan alyumin, pristlangan alyumin. O'zingizga 120 ming Toshkent zavodi. Toshkentdan. Bular mana 2 litrliklarda 38 ming qilib beramiz. 8 ming so'm. 4 litrliklarda 45 ming qilib beramiz. Ha, mana tovalar bor. Tovalarni 33 mingdan qilib beramiz. 33 mingdan. Narxlar vaqti ajoyib. Har xil bundan tashqari har xil razmerlar bor. Keyingi tomonga kelsak, mana chelaklarimiz bor. Chelaklarda har xil sveti bor. Ko'k, sariq, yashil. Bular rossiyski hammasi Cherepovets zavod. Narxi shuning tepadagilar. Ularda 93 mingdan qilib beramiz. 93 mingdan donasi, to'g'rimi? Donasi. Uni pastida turgan 3 tali navonlar bor. Navor 33 deydi. Uni har xil sveti bor. Ularda 160 mingdan qilib beramiz. Mana bu kattalari esa 112 navor hisoblanadi. Bu 200 mingdan qilib beramiz. Hammasi garantiyasi bor Rossiyani. Tavallari gaz ustiga qo'yib ishlatsak bo'ladi. Mana bu choynaklar necha pul? Choynaklarda 70 ming. 70 mingda mana bu choynak. Общий набор hamma. Bu nabor mu? Bu komplekt? Komplegi mana katta to'g'arasi bilan 280 ming. 280 ming so'm. Kichkina to'g'arasi bilan 260 ming. To'g'arasi necha litr mana bu? 12 litrlik to'g'ora, 12 litrlik cherek, 3,5 choynak, 1,5 kosh. Hammasi garantiyasi Rossiya, Rossiyada ishlab chiqarilgan, o'zimiz hamma turdagi emal idishlar bizda bor. Charchab ketdingiz-a gapirib. Tog'onalari bor. 7 ta 4 talik tog'onalar bor. 4 talik tog'ora. Ya'ni 12, 7, 5, 2 hammasi birinchi sort. Rossiya emallari birinchi sortdan sepilgan. Unchapchak ko'chmaydi. Bazimlari og'ir. Buni ham xohlagan gazga qo'yib ishlatasizmi, xamir qilasizmi, hammasi bo'ladi. 4 tasi 230 mingdan qilib beradi. 230 ming so'mdan. Va ichkariga kiramizmi endi? Ha, bemalol. Ha, tamam, tovarlar narxlari 50 ming so'm, 75 ming so'm, 75 ming so'm. Sizlarda ko'k mari bo'lmaydi, ha? Bizda ko'k mari yo'q. Chunki o'zimizni ko'k mari o'zimizni brendmi o'shanda? U ko'k mari ham Rossiya, bu boshqa kishi. Boshqa kishi. Mana o'tgan videolarimizni ko'rsalaringiz bo'l, ko'rgan bo'lsalaringiz kerak. Mana hozir narxlar o'zgardimi, o'zgarmadimi o'tgan videomizga qaraganda? Bir oy oldin video qilib ketdik. O'sha eski narxdami, yangi narxdami bular? Yo, shu eski narxga chiroyli qilib sizni nomingiz bilan kelsa. Tavola narxiga kelamiz. Tavola narxi qanaqa bo'lyapti? Bular Rossiyani Skova zavodi, ya'ni Demidov. Bular ham 80 ming, 90 ming, 100 ming razmeriga qara. Ha, eng kattasi 100 ming so'm ekan. Bu necha litr bu? Bular antiprigani, buni razmeri 250. 250 ga. Lekin bo'yi baland buni. Baland. Undan keyin tepada turganlar kalitlar. U ham rossiyski 120 ming, 150 ming, 170 ming. Mana eng arzoni bular mana bu 80 ming. 80 ming. Bu mana bundan tashqari skvorodka qopqoqsizi bor. Bularda 60 ming. 60 mingdan rossiyaniki. Eng kattasi. Bular 280 razmerli. 280 razmerli. 160 ming. 160. Material qanaqa buni? Bular granit toshli. Granit toshli. 7 qavatdan iborat. Tushunarli. Tagi olmaydi, hech narsa qilinmaydi. Lekin ayollardan bitta iltimos qilamizki, bu sim bilan yuvilmaydi. Sim bilan yuvilsa, keyinchalik tagi olinadi. Va keyin pastdan tepaga chiqamiz. Va mana bu komplektlar, mana rossiyski. Bular rossiyski. Bular ya'ni Vitrus kompaniyasi, Rossiya bu ko'proq bu idishda Yevropaga sotiladi, chunki bu italyanski kazan kastrul deyiladi. Bu 3 ta nabordan iborat, 2 litr, 4 litr. Buni gazda ham ishlatsak bo'ladi, plitkaga ham, o'tinda ham. Buni sifati juda sifatli, oynalari steklanli. Bu tu gapiraveraman mana shu yerdan. Так, buni narxini necha bo'lyapsiz? Taglari ham. Ha, shu zo'r ekan-a. Sifati ham juda yaxshi. Kompleksi necha pul? Kompleksi 500 ming qilib beramiz. 500 ming so'm.
Yani 160 milyon boşlanadı. Top 500 milyonca uygun navonlarımız var. Aha. Bu kastrulkalarının hamması 2 litre 3 tür ve ondan taşkariyem 4 tane navonlar var. Onlarda razmeri boşkaça kattarağı bölüşü mümkün, kiçirağı bölüşü mümkün. Burası 5 tane zavodu var. Bir de Lis ve Çirepeviz, Navagok, Kuzneski, Maytagorski, Kirçenski. Endi qarang, mana shu eng arzonini ko'rsating, eng qimmatini ko'rsating. Eng arzoni mana 160 mingdan iborat. Bu ham Rossiyaning zavodi. Buning ham haqli sveti bor. Navor 33 deyiladi. 160 ming. Eng qimmat navor bu italyanski kazan kastrul deydi. Italyanski degani bilan Italiyaga chiqarilmaydi. Bu Rossiyaning Vitrus kompaniyasi chiqargan. Ko'probini Yevropaga chiqargan. Italyanski model faqat. Italyanski, ha? Tushundik. Endi keyin mana bu sifati juda a'lo. Buni ichida xohlasangiz kasha, ovqat nima qilsangiz ham bo'ladi. Tag olib ketamiz, olib ketmaydimi? Olinmaydi. Olinmaydi, ha? Keyin mana bu keyingilarchi mana gullilar. Bular ham mana rossiyski, ularda 300 mingdan beramiz. 300 mingdan. Mana yuqorida turganiga qaytamiz. Bular litri yuqori, ya'ni 4, 5, 7 bu 3 tali navonlarda 200 mingdan beramiz. Tepaga Novokuzneskiy zavod bor. Bu yerda 40 litrli baklar, bu baklarda 330 mingdan beramiz. 330 mingdan. 24 litrli baklarimiz bor. Sariq, ko'k, yashil har xil svetlari bor. Bularni 200 mingdan qilib beramiz. Va keyingilarga o'tamiz. Qani mana bular tushuntirguncha narxlar qanday qilaman bularni? Mana qarang. Bularni 280 ming qilib beramiz. 280 ming. Bu yerda yopishtirilgan narxlarga e'tibor bermaymiz. Prosta klientlarni jalb qilish uchun har xil qog'ozda, har xil narxlarda yozilgan. U kelishtirib chiroyli qilib beriladi. Va pastdagi choynaklar bu choynaklar, bu Kerch zavodniki, rossiyski, bu 2 litr, birinchi sort. Buni sifati a'lo. Rang oqini 65 ming, rangli donlarini 75 ming. Undan tashqari bidonlarimiz bor. Bu ham Rossiya 3,5 litr. Buni 75 mingdan qilib beramiz. 75 mingdan. Bu yerda har xil choynaklarimiz bor. Mana Cherepaviz, Kerch, Lisva. Eng qimmati, eng arzoni. Choynaklar eng qimmati 90 ming. Kerchenskiy zavod. Eng arzoni? Bular rossiyski, bular 68 ming qilib beradi. 68 ming. Materiallar yuqoriroqda bular, to'g'rimi? Yo'q, material emas. Bu yerda kraska, abyom, keyin dizayni, har xil bayga qarab narx chiqarilganda zavodda. Tushunarli. Undan tashqari mana navorlarimiz bor. Bu Kerchenskiy zavod 3 ta kastrulkadan iborat. Bitta choynagi bilan. Bular 320 ming. Bundan tashqari mana 3 ta kastrulka, bitta choynagi bilan 250 ming. 250 ming. Va tepadagilar ham chiroyli, rost chiroyli ekan. Ha, bulardagi Maytagorskiy zavodlar, rossiyski bular ham. Bular 250 ming. Men zavodda aytayotganim sababi bizga 5 xil Rossiyaning 5 xil zavod narxlari. Bular hammasi emalirovniy, toza sifatli. Sifat, to'g'ri kafolatlar bor. Shunday. Hurmatli do'stlar, videomiz mana shulardan iborat edi. Albatta sizlarga yoqadigan bo'lsa bittadan layklarni bosamiz va kanalimizga obuna bo'lishni unutmaymiz. Kanal nomidan keladigan bo'lsa ham mana ajoyib dastavkasi ham ichida ham chiroyli chotka narx qilib beradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'ling.